Keyin qishloqda yashaydigan jonkalar, biz ham enamiznikidan shaharga tushmaganmiz, biz ham qishloqdan. Endi shaharchani o'rgandik. U qishloqda erdikida yashaganimizda укроп, kashnich, suzmani aralashtirib, choplab surkab olardik. Buni stadionda to'g'irlagani. Endi mana maska, mana somsaniki, mana qo'ltiqtayiniki, mana burunniki, mana ko'tnikini endi ajratdik. Oldinlari qatiq укроп ni aralashtirib shpanglet qilib olaverganmiz. Hozir endi bilib oldik. Mabodoga qishloqdagi qizlar, biz qayerdan olamiz deyotgan qizlar, olishga sharoit bo'lmasa, erni itarib tiramanglar. O'zi 1 200 oylik ishlayotgan bo'lsa, ashiq suzma bilan jicha укроп ni aralashtirib surkab olaveringlar. No, bodring qo'yinglar, bodring. Ja, bizni ham stadion tep tekis emas u, endi kosmetologga borgani pul bo'lmasa eplanglar.